Ушки? Да. Ушки, да. Ay, sizler Namangan'a sel geldi. Yomurdu koptaligi paşti 1.5 santimetr çıkardı. Ana. İltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz, semirmoqchimisiz, bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil oralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Bekaki TV'ni tomosha qilmoqdasiz va Kamina Begizotbek bilan birgalikda azizlar biz o'z video bloglarimizni boshladik. Yaqin davrlar ichida bo'layotgan hodisalardan hammamizda xabarimiz bor. Ayniqsa Voha tarafda bo'layotgan hodisalardan barchamiz guvoh ham bo'lmoqdamiz. Internetlarda bu mavzular juda ham shoshuvga sabab bo'lmoqda. Chunki ko'p yillardan beri kuzatib bormoqdamizki, misol qilib o'tgan yilni ham oladigan bo'lsak, bu ayni kunlarda, ayni damlarda juda ham issiq kunlar kuzatilgan edi O'zbekiston ob-havo sharoitida. Lekin bu yil esa qanaqadir iqlimda o'zgarishlar uchrab turmoqda. Vohada bo'lgan sellar, suv toshqinlari ko'pchilik insonlarning uylarini oqizib ketdi, uylariga suv kirgizdi yoki talofatlarga duchor qildirdi. Va bugun ayni damlarda ham o'zim ham Namangan viloyatida edim. Shu viloyatda bo'lgan paytimda hozirgina bo'lib o'tgan voqeani sizlarga taqdim etamiz azizlar. Ayni damlarda Namanganda juda ham kuchli yomg'ir yog'di. Avvaliga sekin-sekin boshladi, so'ngra esa birdaniga tezlashib ketib, bir suv toshqinlarini vujudga keltirdi. Ayrim yo'llardagi chuqurlik hosil qilgan yoki chuqurlikka ega bo'lgan yo'llardagi notekis yo'llarda suvlar to'planishi va bu yo'llardan o'tayotgan avtomashinalarga esa noqulayliklar tug'dirib va shu noqulayliklar tufayli ham ayrim mashinalar o'sha suv to'plangan joyda qolib ham o'chib ham ketdi. Chunki suvning balandlik darajasi o'sha avtomobil akkumulyatori joylashgan joygacha darajaga yetib bormoqda ekan. Bu videoni ko'ringlar. Albatta shukr qilishimiz kerak. Ilohim, Allohim shu talofatlardan bizni asrasin. Yurtimizda har doim tinchlik, omonlik, sihat-salomatlik bo'lsin. Hech kimga ko'z tegmasin. Va albatta aynan shu sonalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Bekaki TV'ni tomosha qilinglar. Bek aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lishda davom etaveramiz azizlar. Agarda kirib kanalimizni birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va albatta yoqqan videolarimiz bo'lsa do'stlarga ulashishni unutmaysiz degan umiddamiz azizlar. Xayr, sog'-salomat bo'linglar. Azizlar, Namanganga sel keldi. Yomg'irning kattaligi pashti 1.5 santimetr chiqdi. Ana. O'sha 1 minutda to'lib qoldim azizlar. Bu yoqlardan suv oqyapti. Mana shu yerda yomg'irning kattaligi 1.5 santimetr bor. Yeah.
Suv qarami. Bitta o'chib lamutmasin. Bitta evlab bo'lmas darajada. Mana Umar Ahmad ketaverishdagi. Avuştular be. Ya yuralla yuralla. Avuştular. Çi svitlishlitdi ku? Avuştular. Su köpeyib ketishkinlar boyaginda. Avet apch kerakla surib olinglar birini. Toma eso cómelo. Malo, malo, pues un bebé pito peguinda. Neçe mint yağdı? 15 mint yağdı. 15 mint. 15 mint. 15 mint kısmıca daha iyi. Sağlamış mı? Sağlamış mı?